Bir kambag'al bechora yo'lda ketayotsa, oldidan bir hamyon chiqdi. Ichini ochib qarasa, bir tiyin tanga bor ekan. Kambag'al ota-onam anchadan beri sut ichmagandi. Bu pulga ularga sut olib boraman deb o'ylab turgan ekan, hamyon og'irlashdi. Ichini ochib qarasa, hamyonda 10 tanga turganmish. Kambag'al "Yo Xudo, qudratingdan" deb hayron qolibdi-da, undan ko'ra bu pulga bitta sigir olaman. Shunda ota-onam, farzandlarim ham har kuni tongda sut ichadigan bo'lishadi deb o'ylagan ekan, hamyon yana ham og'irlashdi. Bu safar uni ichida anchagina pul turgan ekan. Kambag'al o'tgan qish ota-onam rosa qiynalishgan. Sovuq xonada endi bu pulga uyni ta'mirlayman deganda, hamyon yana ham og'irlashdi. O'shanda kambag'al xotinim anchadan beri bu uyda yashamayman deb aytayotgan. Undan ko'ra eski uyni ota-onamga qoldirib, yangi uy olib ko'chib ketamiz deb o'ylagan ekan, hamyon avvalgi holatiga qaytib qoldi. Ya'ni ichidagi hamma pul yo'qolib, o'sha bir tiyin qoldi. Xulosa esa o'zingizdan aytdim.